Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zuhriddinov kanalining qadrli obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, o'rtoqlar. Bugun 4-avgust haftaning yakshanba kuni biz Namangan avtomobil bozorida turibmiz o'rtoqlar. Sizlarga o'zlaring xohlagan mashinalarni kommentariyaga yozilgan mashinalarni qo'limdan kelgancha chiqarib berdim. Orlando, Captiva, Malibu birlarni. Egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin. Tepa tomondagi reklama xizmatlarimiz ishlab turibdi. Reklama xizmatlarimizdan foydalaninglar. Juda ko'pchiliklar foydalanyapti. Ular qatorida sizlar ham foydalanishingiz mumkin. Uyda turib texnikalarni sotishingiz mumkin. Juda ko'pchiliklar sotyapti. Ular qatorida sizlar ham sotishingiz mumkin. O'rtoqlar, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmasangiz, past tomondagi podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysalar, sizlar bizga obuna bo'lgan bo'lasizlar va biz chiqarib borayotgan videoroliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Biz Captiva Malibu'lar qatoridan sizlarga qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni yetkazdirib sizlarga taqdim etdik. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmasangiz, yana bir marta. Qani biz boshlaymiz. Malibu, Captiva, Orlando, kimga qaysi mashina qiziq bo'lsa, yana kommentariyaga yozsam, men shu mashinalarni chiqarib berishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, yana bir bor Namangan avtomobil bozoridan Malibu birlardan boshlaymiz. Ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishlari mumkin. Aka, bu yili 14 dedikmi? 2014-yil ishlab chiqarilgan Malibu 1. Shu oxirgilaridan shekilmi? Malibu 1 o'rtoqlar. Aka, kraskalari qanaqa buni? Chap tarafda bor. Udar strashni kaltagi bormi yoki yengilroq bo'lganmi? Yengilroq. Ha, balonlari shu holatda ekan o'rtoqlar, mana shu tomonda bor. Eshiklar yangi balon qo'yganmiz, aka. Charamxo yangi balon. Endi kraskasi polni buyog'icha bo'lganmi yoki krilon? Yo'q, krilon o'zida biz olgan paytimizda krilonda bor deb deyishgan. Siz olgan paytda krilonda bor deb sotgan. Biz olgan paytimizda shunaqa deyishgan. Aha, baribir tekshirib ko'rib olgansiz ustozlarni. Biz lavzga ishonib o'sha krilonda bor degan, bu biz ham agar kelishadigan bo'lsak, bu ustalarga borib ko'rsatib olishlari mumkin. O'rtoqlar, Malibu mashina benzinda. Hozir metan propan yo'q. Yo'q. Oldin ham bo'lmagan. Nech ming yurdi mashina? 149 ming yurdi. 149 ming hammasini qilingan. Diska, diska, roll, pol, alergiyamiz, yuklar, qak qiluvchi ishlaydi. Ishlaydi. O'zlarining oshiqcha xarajatlari qilingan-ku? Hop, tayyorlovlar qilib qo'yilgan ekan, charim xo'p balon qo'yganmiz dedi. Salonlari, kojin. Bu zavodskoy sidinasi, kojinami bu? Zavodskoy o'ziniki bu. Bu tomondan, har tomondan adenni ko'rsatayik, mesh rollar qo'yilgan deb shunaqa deyapti. Barlarchi, o'zinikim barlar. Mesh rollar qo'yilgan ekan. 140 ming dedik aka buni. 49 ming yurgan dedik. Avtomat korobka o'rtoqlar. Xarajati yo'q deyilyapti. Hadoylari hamma joyga qarab qo'yilgan bo'lsa kerak, luklar ochiladi. Hadoylari qarab qo'yilgan bo'lsa kerak. O'zimiz uchun mingan tayyorlaganmiz. Aka, buni puli nechi pul ekan? Puli 12,5. 12,5 ming kami bor. Sizlarga dehqonchilik o'zlaring minib yurgan mashinami yoki? Nomimizda tirikchilik emas, tirikchilik emas. Dehqonchilik o'zlaring minib yurgan mashina. Xolosa biz o'zimiz uchun minib mingan tayyorlaganmiz. Hadoy sistemasi boshqa yurish turishida do xolosa tirqaytgan ovozi yo'q. Dokumentda muammo yo'qmi? Kredit unaqa olib qo'yilgan joyi yo'q. Narsasi yo'q. Faqat oltirib minadigan holatda. Notarsda pul sanashaveradi. Haqida dokumentdan beshcha oladi. Muammosi yo'q. Muammosi yo'q ekan dokumentlarda notarsda pul sanalaveradigan. Aka, endi bir 8000 yetdi. Generalni ham berilaveradi. 7000 8000 puli bor odamga 3-4 oyga kelishtiraveramizmi? Kelishtiraveramiz. Bir 7000 puli bo'lsa telefon qilaversiz, ha? 7000 pulingiz bo'lsa bemalol telefon qilaverasiz. Oyi qanaqa endi? 5 oy, 6 oygacha? Yo'q, ja uzoq ketmasa 2 oy, 3 oy, ha? 2 oy, 3 oyga 7000 pulingiz bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, telefon nomeringiz. 93lik kodi bilan 0921661 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz. Namangandagimi aka mashina? Ha, Popchi. Namangan viloyat Pop tumanida mashinasi o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqib qolasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. O'rtoqlar, Captiva ishqibozlari bormi? Captiva bor ekan. Aka, bu bir, Captiva bir. Captiva bir o'rtoqlar, yili nechi? 2010, ha? 2010-yil ishlab chiqarilgan. O'sha bir holatda turibdi, hech qanaqa ikki yo uch qilinmagan. Nech ming yurdi aka bu? 297 ming yurdi. Kraskalari qanaqa? Mana shu yerdami? Ikki qarish kraskasi bor deyapti. Qolgan joylari yaxshimi aka?
Ko'sha sidini ekan o'rtoqlar. Orqada sidini ham olinmagan ekan. Tog'ida anaqa pulklarni tashlab qo'ygan ekan chiroyli qilib. Oldi tomonlari. Avtomat korobka aka. Ha, ha. 1 da 3 da. 1 Captiva 1 da 3-chi pozitsiyasi, ha? Propan metani bor. 2 to'rmi bular aka? 3-2. 3-2 motor o'rtoqlar. Propani. Aka bitta propan bilan necha kilometr yuryapti? 450 km yuradi bitta zapravka bilan. Bitta zapravka necha pulga to'ladi? 216 000 ga to'ladi. 216 000 ga to'lar ekan o'rtoqlar, mana ma'lumotlarini 3-2 dedik-a motorlar. 3-2 o'rtoqlar, luklar ishlaydimi aka? Boshlada nima xarajati bor aka? Xarajati yo'q, faqat minish kerak mashina. Xo'p, salonlarni tomonidan ham ko'rsatdim o'rtoqlar. Xo'p, tomonidan ochib qo'ydi. Puli necha pul ekan aka buni? 9000 so'rayapsiz. 9000 so'rayapsiz. 8 shishni sanaganga ketdim aka. 8 ga bermadi. Bermading. 8 ga bermadi. Tepasida yursa ketdi. Bir 5000 puli bor odamga 1-2 oy, 3 oyga beramizmi? Faqat naqdga sotamiz. Faqat naqdga 8000 so'rayapti degan kamo bor ekan o'rtoqlar. Bemalol aloqaga chiqib, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Mashina qayerdagi aka? Andijon. Andijondagi. Dokumentlar muammo bo'lmaydi. Qarz, kredit, pirit olingan joyi yo'qmi? Yo'q, toza. Nima dokument desa qilib beraman. Generalni ham berasizmi? Generalni ham berasizmi? Telefon nomeringizni aytib olasiz. 33lik kodi bilan 257 0484 nomerlariga aloqaga chiqib, kelishib, mana shu Captiva avtomobilini kimga qiziq bo'lsa bemalol sotib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Mashinani holati shu. Bir qarish joyida kraskasi bor dedi, qolgan joyida toza deb shunaqa deyapti. O'rtoqlar, Malibu 1-da 2012 yildan oppog'idan minaman deydiganlar bormi? Mana 2012 yil oppog'idan bor ekan o'rtoqlar. Ko'ringlarchi, ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib sotib olaverasizlar. Aka, kraskalari qanaqa? Bitta krelada bor. Bitta krelada bor. Mashinaning xarajati bormi yo'qmi hozirgi kunda? Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Yangi, 4-ta balonlar yangi ekan. Balon shunga bo'lgan. Mercedes Rol ekan o'rtoqlar. Hop. O, mashina qo'yibdi salonlarda ham. O, necha? Sidna podagrev hammasi ishlaydi, mana ichidagi narsalar, roldagi climate control hammasi ishlaydi. Mashina qo'ygan ekan lekin bor. 12 ekan. Hop. Metani bor ekan, 3 talik, ha? Pokolenak metani bor. Aka, buni puli necha pul ekan? 12 000 deyapti. 12 000 deyapti, kami bor. Bir 8000 9000 puli bor odamga kelishtirib beramizmi 1-2 oyga? Faqat naqdga. Mashinadan barter. Barter devorlarga hammasiga bo'laveradimi? Hamma devorga barter bor ekan o'rtoqlar. Hop, variant yo'q ekan. Yetmay qolgan joydagi 500 ming yetmay qolgan joydagi kelishib turaveramiz axir. Bir oyga kelishtirib turaveramiz. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Notarisda pul sanalaveradi. Notarisda pul sanalaveradi ekan o'rtoqlar. Telefon nomeringiz. 33lik kodi bilan 646 70-70 nomerlariga aloqaga chiqib, kelishib, mana shu Malibu 1-da kimgadir qiziq bo'lsa, kelishib sotib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Shu polni shunga bo'lgan deyapti, bitta krelasiz kraskasi bor deyapti. Rahmat aka, bozorni bersin, charchamang. Trekkerchi bu? Trekker jalmas. Jalmasmi? Narxini aytib qo'yay. 13000 kam bor. Yil nechi? 19-13000 kami bor ekan o'rtoqlar trekkerda. Akamiz o'zi xohlamadi, ana shuning uchun qo'ymadim. O'rtoqlar, menga Arlando deb kommentariyada yozgan aka-ukalarimiz uchun mana bitta qip-qizildan Arlandoni mashina sizdan bor ekan, ko'ringlarchi. Aloqaga chiqib, kelishib sotib olaverasizlar, ma'lumotlarni yetkaziramiz. Tog'a, yili necha ekan buni? 2015. 2015 yil ishlab chiqarilgan Arlando. 63000 yuradi. 63000 km yurgan. Kraskalari qanaqa buni? Yo'q. Kraskasi hamma yog'i toza. Kraskasi toza deyilyapti. Bitta ustangiz bilan kelib ko'rib, bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Balonlar yaxshi ekan. Bu o'zini zavodskiy diskasi to'g'rimi? Yo, qo'yilganmi bu? Diskga qo'yilgan, ha? Salonlari. Endi 63000 yurgan bo'lsa, biror joyi buzilishga uspet qilmagandir hali, to'g'ri? Yo'q. Bu orqada sidina olib tashlanilganmi? Ha, bor, yo sidinasi bor. Sidinasi bormi? Sidinasi bor. Orqa qatorlari. Metan qo'yilgan-a? 4-ta, 4 metan gaz bor. 4-ta 30 talikmi? Ha, 4-ta 30 talik temir metanlari bor ekan.
Moshinani mana shu holat o'rtoqlar Orlando. Kimdir kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelishib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Og'a, moshinani nima xarajati bor? Xarajati yo'qmi? Xarajati yo'q deyilyapti. Puli necha bo'lar ekan? 13 ming kami bor. 13 minggacha picha kami bor ekan. Aloqaga chiqib olasizlar, kelishasizlar, sotib olasizlar. Luklarini ochib qo'yibdi. Endi tog'a, buni 13 ming kami bor. Endi bir 7 ming, 8 ming puli bor odamga 5-6 oyga beraveramizmi? Yo, uni ko'ramiz. Kelishsak bo'ladi-a? Pul keladi-a, pul keladi. Barter qilmaysiz. Faqat naqdga. Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Naqd. Endi misol uchun meni Gentram bor yoki Lacetti'm bor yoki Cobalt'im bor, almashtiramiz desam, uni ham kelishsak bo'laveradi. Kelishsak bo'laveradi, rastanasini kelishamiz, sotib olaveramiz deyapti. Telefon nomeringiz? 88. 88lik kodi bilan 758 88 14 nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu Orlando avtomobilini sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang-da. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, bozorda Orlandolar ham bor, faqat Orlandolarni ham ko'pchiligini egasi xohlamaydi, shuning uchun ko'rsatmaymiz. Lekin bu Orlando chiroyli, svet chiroyli turibdi. O'rtoqlar, Orlandoni qorasidan bilaman deganlar bormi? Mendan Orlando chiqaring zuhurdan, Orlando ko'ramiz deganlarga mana ikkinchi Orlandoni qo'yamiz. 2014 dedikmi aka? 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalari qanaqa endi? Kraskasi toza, pitnosi bor. Petnosi bor. Hali unaqa udar, kaltaklari yo'q. Mana shu bir qarichcha ham chiqmaydi. Bir qarichcha ham chiqmaydi degan kraskasi bor deydilar. Petnosi. Ha, mana shu yerda bor ekan. Atak ber, даже kraska hisoblanmasam ekan, mana shuncha joy ekan. Hop, hadovoylari, motor rasportlari qanaqa? Hadovoy joydami? Zo'r. Hadovoy zo'r deyilyapti, javob deyilyapti, balonlar pastda. Yangi balon ekan o'tuni. Malibu diskga qo'yilgan ekan. Hop, salonlari. Bu aka tonirovka tortib qo'yilgan bunga? Ha, tonirovka. Bu ruxsat qayergacha? Yo'q. Gaygacha. Gaygacha. Yo'q, biz minibroz, endi o'zi olgan odam o'zi biladi. Ha, o'sha gaygachada? Ha. Necha ming yurdi aka bu? 250 qancha men yurgan? 250 qancha? Sedin Abayri hammasi ishlaydi. Hamma joy ishlaydi. Hop, 250 ming dedingizmi? 250 ming oshiqroq. 251 ming deylik. 60 ming deylik. 260 ming deylik. 260 ming nimada bosib o'tdi? Metandami, propandami? Benzinda. Yo'q, shuncha kilometrda-ya? Ha, bir yaqinda metan qo'yganmiz. Yaqinda metan qo'yildi. Metan qo'yilgan. Yaqinda metan qo'yilibdi o'rtoq. 250 yuradi. 250 km yuradi 90 talik bilan. Bular motor necha bo'ladi aka buni? 1.8 ekotech. 1.8 ekotech. Aka, buni narxi necha bo'l? 13.5 ming deyamiz, kelishamiz. 13.5 ming deyapsiz, kelishamiz. Bir 10 ming puli bor odamga kelishiladi. Kelishilaveradi-a? O'rtoqlar, telefon qilaverasizlar, variant. Aka, bir Braziliyaga beraveramiz variantga yoki bir jabriy 3-4 oy bo'lsa ham mayli. 3-4 oy kelishsak bo'laveradi. 3-4 oyga kelishsak bo'laveradi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Aka, mashinaning dokumentlarida muammo bo'lmaydi? Yo'q, o'zim nomimda. Kredit olingan bunaqa holatlar yo'q. O'zingiz nomingizda dehqonchilik ekan, akamiz nomida ekanmizlarni. Notariusda pul sanalaverar ekan. Telefon nomer? 99lik kodi bilan 933 99 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib, bemalol mana shu Orlando avtomobilini sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. O'rtoqlar, shu bilan bozordan videorolikimizni yakunlaymiz. Qisqa va lo'nda bo'ldi. Kun issiq, odamlarda birligi bo'lib turibdik. Nima dedi? Ko'pchilikni mashinasini oldida emas, nariyoqqa soya salqinlarga o'tib olgan, o'shaning uchun ko'pchiligini ololmadik, egalari yo'q oldida. Borini syomka qilib sizlarga taqdim etdik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlab turgan insonlarga kattakon rahmatda. Videoroligimizni yakunlaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, kimgadir qanaqadir mashina kerak bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqib kelishib, sotib olaverasizlar o'rtoqlar. Kommentariyaga yozsalaring, biz chiqarib berishga harakat qilamiz.